Zarafshondagi номер 1 kiyim magazini qaysi? Zarafshondagi eng zo'ri Macho. Macho, ha? Macho. Machoga bitta ovoz. Rahmat, aka. Sog' bo'ling. Zarafshondagi номер 1 erkaklar kiyim magazini qaysi, aka? Katta bozor, Mirzo. Aha, rahmat, aka. Aka, Zarafshondagi номер 1 erkaklar kiyim magazini qaysi? Macho, aka. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Aka, Zarafshondagi номер 1 kiyim magazini qaysi? Zarafshonda, aka, bilmadim, Zarafshon qimmat, aka. Shu biz Uzum marketdan kiyinamiz, aka. Rahmat, aka. Mayli, aka, Sog' bo'ling. Hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zarafshondagi номер 1 kiyim magazini qaysi siz uchun? Polchadagi Macho. Aha, rahmat, aka. Sog' bo'ling. Aka, Zarafshondagi номер 1 erkaklar kiyim magazini qaysi? Man bilmayman to'g'risi, bu yerda kiymayman ko'pincha, G'ijduvonda kiyinaman. G'ijduvondan, ha? Rahmat, aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Undagi номер 1 erkaklar kiyim magazini, aka, siz uchun? Macho, aka. Macho, ha? Rahmat, aka. Mayli. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, Zarafshondagi номер 1 kiyim magazini qaysi siz uchun? Kiyim magazinmi? Mana uchun yaxshi kiyim magazini mana bu Po'ladagi Sharif aka. Qo'lidagi Abbos aka, Sharif aka. Sharif aka, Abbos aka. Aha, rahmat, aka. Kiyimlar zo'r. Mayli. Ha, aka, mayli. Assalomu alaykum. Номер 1 kiyim magazini, erkaklar. Aka, Navoiy, Yangi hayot. Rahmat. What? Erkaklar kiyim magazini qaysi, aka, siz uchun? Macho. Macho, ha? Rahmat, aka. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.